Menimcha bu masalada ikkita omil muhim rol o'ynaydi. Birinchisi hayot darajasi, ya'ni hayot darajasi qancha past bo'lsa, o'sha davlatdan mehnat muhojirlari oqimining katta bo'lishi kutiladi. Ular turli yo'llar bilan rivojlangan davlatlarga kirib olib, yarim qonuniy yoki noqonuniy maqomda ish izlab, ortga qaytmasdan o'sha yerda o'rnashib qolishni istovchi kishilar sifatida ko'riladi. Buni amalda Rossiyaga mehnat muhojirligi bilan bog'liq ma'lumotlar ham tasdiqlaydi. O'zbekistondan eng katta mehnat muhojirlari oqimi Rossiya hisobiga to'g'ri keladi. Bundan tashqari, Qozog'istonda ham ularning soni talagina. Yaxshi xabaringiz bor, hozir Rossiyada shu masala atrofida bahs va munozaralar qizigan. Nima qilmoq kerak degan savollar o'rtaga otilgan. Turli nuqtai nazarlar izhor etilgan. Migratsiya oqimini cheklash kerak, qattiqroq nazorat qilish lozim degan takliflar bildirilgan. Hozirda O'zbekistondan Turkiyaga ham migrantlar oqimi kuchayib borayotganiga oid xabarlar bor. Bularning barchasi fakt. Yana boshqa davlatlar, Yevropaga. Bugun o'zbekistonlik migrantlar kirib borgan davlatlar barchasini nomma-nom keltirish qiyin. Bu asosan ularning o'z vatanlarida oilalarini tebratish uchun yetarlicha pul topishga imkonsiz ekanliklari bilan bog'liq. Shu bois ham bu masala birinchi navbatda hayot darajasining pastligi, aholining daromadi va yaxshi maoshli ishning qanchalik imkonli ekaniga borib taqaladi. Hozir prezident Shavkat Mirziyoyev bu muammoni hal etishga harakat qilmoqda, jumladan O'zbekistonga xorijiy sarmoya jalb etishga urinmoqda, ammo ko'rinishcha jarayon silliq kechmayapti. Ko'plab muammolar bo'y ko'rsatmoqda. Aftidan hukumat bu masalada ishchil va sobit yo'l tutayotgani yo'q. Bir tomondan xorijiy investorlarni mamlakatga chaqiradi, boshqa tarafdan ular o'z sarmoyalarini kiritishlari uchun O'zbekistonda lozim shart-sharoitni yaratayotgani yo'q. Mamlakat iqtisodiyotiga kam investitsiyaning kiritilishi esa yangi ish o'rinlarini yaratishga imkon bermaydi. Bu birinchidan. Ikkinchi faktor xavfsizlik nuqtai nazari bilan bog'liq. So'nggi yillarda O'zbekiston fuqarolarining o'zga davlatda ekan terrorchi tashkilotlar changariga tushib, teraktga qo'l urushlari hollari ko'paygan. Mazkur holat bu mamlakatda nimalar bo'layapti, nima uchun O'zbekiston buncha ishonchsiz odamni chet ellarga chiqarayapti degan savollarni paydo qilmay qo'ymaydi. Bunga ko'p tomonlama Karimov tuzumi davrida din dindorlarga nisbatan olib borilgan repressiv siyosat sabab bo'lgan. Mavjud holat turli xil islomiy oqimlar, islomiy qarashdagi odamlarning ko'zdan panada bo'lishga majbur qilgan. Ular o'zlarini diniy o'zliklarini oshkora namoyon eta olishmagan. Bu ularning allaqachon yashirin dunyoda faol shaxslar ta'sirlariga tushib qolishlariga ham zamin yaratmay qolmagan. Demak, bir tomondan nazorat qilib bo'lmaydigan darajada katta migrantlar oqimi, ikkinchi tarafdan esa xavfsizlik nuqtai nazari bilan bog'liq bo'lgan bu kabi ahvol. Bu ikki faktor hamohanglikda O'zbekiston haqida fuqarolari o'zga davlatlarga tahdid solishi mumkin bo'lgan davlat kabi tasavvurni paydo qilgan. Xuddi shu bois ham ular O'zbekiston fuqarolariga sayohat cheklovlarini saqlab turishibdi. Shuning uchun ham O'zbekiston pasportining reytingi pastligicha qolmoqda.